ești la ta, eu nu eram, stai, e clar asta. Aholi o'rtasida profilaktik tadbirlarni kuchaytirish, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish bugungi kunning dolzarb masalasidan biridir. Huquq-tartibot idorasi tomonidan bu borada olib borilayotgan ishlar, joylarda sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarning tafsilotlari bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi. Bugungi dasturimizda o'g'irlik sodir etgan qizning qilmishi muhokama qilindi. Tungi reydlarda huquqbuzarliklarga chek qo'yildi. Haydovchilik guvohnomasi olib berish bilan bog'liq faoliyat fosh etildi. Amaldorning mashinasi jarima maydoniga olib kirildi. Noqonuniy chilim mahsulotlari yo'q qilindi. Oliy o'quv yurtiga o'qishga kiritib qo'ymoqchi bo'lgan firibgar qo'lga olindi. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudining navbatdagi ochiq sud majlisida 16 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 9 sinf o'quvchisi tomonidan sodir etilgan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Sultonova o'zganing uyiga g'ayriqonuniy ravishda, ya'ni yasalgan kalit nusxasi orqali kirib, ushbu uydan 8000 AQSh dollari miqdordagi pullarni olib, voqea joyidan yashiringan. Hozirda sudlanuvchiga nisbatan 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlab, ushbu ozodlikdan mahrum qilish jazosi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 72-moddasiga asosan sinov muddati belgilandi. Voyaga yetmagan sudlanuvchi ushbu jinoyatni moddiy tomondan qiynalganligi sababli sodir qilganligini bo'yniga olib tan oldi. E'tiborlisi, bu qizaloq Guliston shahrining Istiqlol mahallasida istiqomat qiladi. Maktabi ham shu hududda joylashgan. Sirdaryo viloyat sudi, viloyat adliya va ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tashkillangan navbatdagi muhokama yig'ilishi ham aynan shu mahallada o'tkazildi. 2022 yil 5 oy davomida 7 jinoyat sodir etilgan. Ushbu jinoyatlarni oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar 6-tasini tashkil etadi. Shu sababli ham Istiqlol mahallasi qizil hududga tushgan. Ya'ni ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarni boshqa fuqarolar Guliston shahriga kelib turib, Istiqlol mahallasi sodir etgan jinoyatlarni ham muhokamasi etildi. Mahalla aholisi tomonidan sodir etilayotgan shu kabi jinoyatlarning sabablari va oqibatlari misollar asosida izohlanar ekan, asosiy sabab sifatida mobil telefonlar va ijtimoiy tarmoqlardan noto'g'ri foydalanish, spirtli ichimliklarga rujuv qo'yish va aholi bandligini to'liq ta'minlanmagani, ayniqsa yoshlar tarbiyasida suskashlikka yo'l qo'yilayotgani tanqid ostiga olindi. Yaqinda muhokama markazida bo'lgan Istiqlol mahallasini ko'k hududga o'tkazish borasidagi chora-tadbirlar ijrosi o'zaro kelishib olindi. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini yaratish, jinsiy erkinlik va axloqqa qarshi sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, bu turdagi jinoyatlarni o'z vaqtida aniqlash, OIV kasalligining tarqalishiga qarshi kurashish yo'nalishida olib borilayotgan ishlarni yanada kuchaytirish uchun chiqarilgan Ichki ishlar vazirligining giyohvandlikka qarshi kurashish oyligi, tezkor profilaktik tadbir o'tkazish to'g'risidagi farmoyish ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat hududida OIV infeksiyasini tarqatishga qarshi kurashish yo'nalishidagi ishlar samaradorligini oshirish uchun Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan bir qancha tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Tadbirga Ichki ishlar organlarining jinoyat qidiruv, huquqbuzarliklar profilaktikasi, post patrul xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmalari va hududiy Ichki ishlar organlari xodimlari, boshqa huquqni muhofaza qiluvchi, shuningdek mahalliy hokimliklar va OITS markazi mutaxassislari hamda jamoatchilik vakillari jalb etilgan. Farmoyish talablari asosida hududlardagi OIV infeksiyasini yuqtirish mumkin bo'lgan
obyektlar, sauna, spa salonlar, massaj xona hamda ko'ngilochar joylar, jinsiy erkinlik va axloqqa qarshi huquqbuzarliklar sodir etganlikda gumon qilingan yoki shunga moyil hamda xavfli guruhga mansub shaxslar boradigan joylarda tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida ko'ngilochar joylarda jinsiy erkinlik va axloqqa qarshi huquqbuzarliklar sodir etganlikda gumon qilingan hamda xavfli guruhga mansub shaxslarning ichki ishlar organlariga olib kelinib, shaxsga oydinlik kiritilib, tezkor ishlovdan o'tkazilgan holda markaz xodimlari tomonidan tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Shu o'rinda ham diniy, ham dunyoviy kitoblarda qattiq qoralanadigan ushbu faoliyat turini o'ziga kasb qilib olgan, aysho ishratga berilganlarga sharoit yaratib bergan yoki buning ortidan daromad topayotgan shaxslar aniqlandi. Bunday holatlarning har biri bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirilib, javobgarlikka tortish masalasi hal etildi. Oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonlari boshlanishi arafasida buni qarangki o'qishga kiritib qo'yaman deydigan qo'shtirnoq ichidagi hojatbarorlar soni ko'paya boshladi. Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Qashqadaryo viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbir davomida ana shunday shaxslardan biri aniqlandi. 2022 yil 13-iyun kuni Samarqand viloyati Nurobod tumanida yashovchi fuqaro 2 nafar fuqaroni Qarshi davlat universitetining tarix fakulteti hamda boshlang'ich ta'lim fakultetiga tanishlari orqali o'qishga kiritib qo'yish evaziga 10,000 AQSh dollari talab qilayotganligini hamda ushbu 10,000 AQSh dollarini olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Xo'shmanman, pushaymonman. Vazifa kechiringiz, men takrorlamadim narsa. Pushaymonlik girdobida qolgan ushbu shaxs vaqtida nafs jilovini ushlay olganida hozirgidek boshi egilmas edi. Tanganing ikki tomoni bo'lganidek, farzandlarini yaxshi bilim olib o'z kuchi, ilmi bilan talaba bo'lishiga undash o'rniga, endigina katta hayotga kirib kelayotgan yoshlarni ham, egrilikka boshlayotgan ota-onalar ham firibgarlikka teng sherik emasmi? Qaror shaxsiyat hujjatlari va 1 million so'm pul miqdori. Gumonlanuvchi ayol Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi yonidagi ko'chma do'konda sug'urta xizmatini yo'lga qo'ygan. Imtihonlardan o'ta olmagan, haydovchilik guvohnomasi olishga ehtiyoji bor fuqaroning muammosini bartaraf qilish evaziga 2 million 300 ming so'm pul talab qilib imtihonlarga kirmay turib, guvohnoma olib berishni va'da qilgan. Pochta tashlab ketdi, pochtaga berayotgandim egasiga tamam. O'sha odam qani, qayerga ketdi? Pochta tashlab ketdi. Pochta deb berib ketdi. Sana bana qulib oldim, ha? Sizdan kelib olib ketadi dedi. Bu yerda ofisialni ishchi emasman, ish joyim ham emasman. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi hamda Navoiy viloyat ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda u jinoyat ustida qo'lga olindi. Tadbir ishtirokchilari tomonidan ko'chma do'kon ko'zdan kechirilganda xuddi shunday va'da qilingan 9 nafar fuqaroning shaxsiy hujjatlari, pullar hamda imtihon varaqalari borligi aniqlandi. Haydovchilik guvohnomasini imtihonlarsiz, demak, olib berishni va'da qilgan gumonlanuvchi ismli fuqaro ham o'sha shaxsdan 2 million 300 ming so'm pul evaziga imtihonga kirmasligi va o'sha hech qanday muammolarsiz haydovchilik guvohnomasini olib berishni va'da qiladi. Gumonlanuvchi shaxs ushbu soxta hujjatlar orqali moddiy manfaat evaziga test sinovlariga kirishi lozim bo'lgan fuqarolarning o'rniga boshqa shaxsni kiritish yo'li bilan imtihondan o'tkazishni maqsad qilgan. Hozirda Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi hamda Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari Xo'jaobod tumanida qoidabuzar haydovchilarni aniqlashdi. Manzilda bir kunda 200 dan ziyod qoidabuzarliklar qayd etildi. Shundan 42 nafar fuqaro tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqargan bo'lsa, 4 nafar fuqaro ruxsatsiz oynalar tusini qoraytirgan.
boshqa qoida buzarliklaringiz ham bor. Qancha masofada to'xtatib olish imkoniyatiga egasiz, to'g'rimi? Yoshingiz katta ekan, uzoq yo'ldan kelibsiz mana Farg'ona viloyatidan, to'g'rimi? Charchoq alomati sezadigan bo'lsangiz o'zingizda hordiq chiqarib, keyin yo'lda davom etishni sizga tavsiya qilamiz aka. Ushbu Lacetti rusumli avtomashinaning davlat raqam belgisi esa avtomashina salonida saqlanayotganligi aniqlangan. 5 ta holatda haydovchilar davlat raqami belgisiz avtotransportni boshqarishgan. Nima sababdan, hurmatli haydovchi, davlat raqami belgisini taqmasdan kelyapsiz? Yo'q, tushundim, lekin hech narsam yo'q-da buni qadagani. Endi dokument qilaman, nomer salondan olib kelyapti, shuruplar yo'q sababli shunaqa holat bo'ldi, jarima maydoniga olib kirishdi. Shu holat endi takrorlanmaydi. Hududdagi jarima maydonidan tumandagi mansabdor shaxsga tegishli avtotransport vositasi ham joy oldi. Bunga sabab esa boshqa avtomashina davlat raqamini o'z transport vositasiga o'rnatib olgani. Tasvirlardagi qora rangli Malibu'ning bu yerga olib kirilishiga esa qarzdorlik sabab bo'lgan. Tadbir davomida shaxsiy avtomashinalarga boshqa transport vositalariga tegishli bo'lgan davlat raqam belgilarini qadab olib boshqarayotgan holatlar ham aniqlangan. Ushbu Malibu rusumli avtomashina to'xtatildi. Tekshiruv davomida 60X555OA davlat raqami belgili Malibu rusumli avtomashina fuqarolik ishlari bo'yicha Andijon tumanlararo sudining ajrimiga asosan ma'muriy amaliyot bazasida qidiruvda ekanligi aniqlandi hamda vaqtinchalik jarima maydoniga ta'minlandi. Deyarli har kuni haydovchining yoki piyodaning xatosi sabab avtohalokatlar sodir bo'lmoqda. Buning natijasida qanchadan-qancha inson halok bo'lmoqda. Bundan to'g'ri xulosa chiqarmayotganlar ham afsuski uchramoqda. Bu safar xodimlar tomonidan to'xtatilgan haydovchi mast holda edi. Kundan-kunga yo'llarda avtotransport vositalari ko'paymoqda. Bu haydovchilarga ham, piyodalarga ham harakatlanishda bir qancha noqulayliklarni keltirishi tabiiy. Shunday ekan, yo'llarda har bir harakat ishtirokchisi o'zi va boshqalar hayotiga xavf solmasin uchun hushyorlikni yanada oshirishi zarur. Kalyan iste'molining yoshlar orasida keng tarqalib borayotgani jiddiy tashvishga sabab bo'lyapti. Olib borilgan tahlillarga ko'ra, kalyandan foydalanuvchilar orasida maktab, litsey va kollej o'quvchilari ham ko'p uchramoqda. Bunga nazoratning kamligi barobarida uning salomatlikka zarari haqida bilimning yo'qligi ham o'ziga xos omil bo'lyapti. Nazorat reyd tadbirlari natijasida Bosh prokuratura huzuridagi Majburiy ijro byurosi 3 tuman bo'limi ish yurituviga olingan yo'q qilish bilan bog'liq hujjatlar ijro ni ta'minlash davomida 598 dona idishdagi umumiy qiymati 228 million so'mga teng kalyan tayyorlashda hid beruvchi mahsulotlar belgilangan tartibda yo'q qilindi. Joriy yil 6 oy mobaynida 200 soniyali qarorga asosan 10 ijro hujjati bo'yicha 226 million so'mlik ijro hujjatlari kelib tushgan. Shundan 3 turda 224 million so'mlik tamaki mahsulotlari, 1 turdagi 2 million so'mlik alkogol mahsulotlari va 6 turdagi boshqa yo'q qilish bilan belgilangan ijro hujjatlariga to'g'ri keladi. Ushbu ijro hujjatlarining ijrosini ta'minlash maqsadida tegishli tashkilotlar bilan belgilangan hamkorlikda amalga oshirilib, o'z vaqtida ijrosi ta'minlandi. Qayd etish darkor, kalyanni tayyorlashda qo'llaniladigan hid beruvchi mahsulotlar inson organizmi uchun o'ta zararlidir. Biroq, mo'maygina daromad topish ilinjida nafsining quliga aylangan ayrimlar esa buni unutgan ko'rinadi. Ushbu katta miqdordagi mahsulotlar fuqarolar tomonidan 2022 yil 2 fevral kuni Isuzu rusumli transport vositasida Toshkent shahriga olib ketilayotganda huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari tomonidan fosh etilgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon va Namangan viloyatlari bo'yicha boshqarmalari xodimlari tomonidan joriy yilning 22 yanvar kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda katta miqdordagi chet el valyutalarini noqonuniy ravishda xorijga chiqarish bilan shug'ullanuvchi transchegaraviy jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yilib, ularning navbatdagi 1 641 106 AQSh dollarini Qirg'iziston Respublikasiga noqonuniy chiqarish rejasi fosh etilgan. Tezkor tadbir davomida Qo'rg'ontepa tumanining Qorasuv shahridagi Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1990 yilda tug'ilgan guruh a'zosining yashash manzili ko'zdan kechirilganda, uning hovlisida eni 1 kvadrat metr, chuqurligi 12-12,5 metr va uzunligi 150 metr bo'lgan Qirg'iziston Respublikasiga noqonuniy o'tish uchun maxsus qazilgan yer osti yo'li borligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, mazkur tumanning Birlik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan guruh a'zolaridan yana biriga tegishli
xonadon hovlisida yana 1 kvadrat metr chuqurligi 10-12 metr, uzunligi 400-420 metr atrofidagi ikkinchi yer osti yo'li borligi aniqlangan edi. Ushbu yer osti yo'liga qo'lbola po'lat izlarida harakatlanuvchi kichik hajmli elektr dvigatelli aravacha o'rnatilgan. Ta'kidlash lozimki, 2 nafar O'zbekiston Respublikasi va 6 nafar Qirg'iziston Respublikasi fuqarolaridan iborat uyushgan jinoiy guruhga 1974 yilda Qirg'iziston Respublikasida tug'ilgan shaxs yetakchilik qilgan. Guruh a'zolari huquq-tartibot idoralari e'tiboriga tushmaslik maqsadida o'zaro muloqotda shartli so'zlashuv usulini qo'llashgan va Andijon viloyatidagi Do'stlik chegara bojxona postidan deklaratsiya to'ldirgan holda katta miqdordagi valyuta qimmatliklarini mamlakatimiz hududiga olib kirib, so'ngra pullarni yerosti yo'li orqali Qirg'izistonga qaytarib olib chiqib ketishgan. Lekin to'ldirilgan deklaratsiyadan Toshkent va Qo'qon shaharlaridan xorijiy valyutalarni tashishda yo'llarda kuzatiladigan ehtimoliy tekshiruvlarda foydalanishgan. Holat yuzasidan guruh a'zolariga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tergov harakatlari davomida ularning noqonuniy faoliyatlari ashyoviy dalillar asosida o'z isbotini topdi. Joriy yilning 25-may kuni jinoyat ishlari bo'yicha Norin tuman sudining hukmiga ko'ra qonunbuzarlarga nisbatan 6 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Shuningdek, Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan joriy yilning 5-fevral kuni o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Qo'rg'ontepa tumanining Qorasuv shahridagi Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi boshqa bir fuqaroning uyida ham qo'shni davlat hududiga olib o'tuvchi yashirin yer osti yo'li borligi aniqlandi. U ham qirg'izistonlik shaxslar bilan o'zaro til biriktirib, o'zbek-qirg'iz davlat chegarasini ajratib turuvchi Shahrixonsoy kanali ostidan o'tuvchi chuqurligi taxminan 16 metr, uzunligi 70 metr bo'lgan yer osti yo'li qazib, uni maxsus elektr yoritgich tizimi va kislorod bilan ta'minlovchi uskunalar bilan jihozlagan. Hozirda mazkur fuqaroga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu 3 yer osti yo'llari orqali katta miqdordagi chet el valyutalari O'zbekistondan qo'shni davlatga olib chiqilib, turli xil tovar moddiy boyliklar mamlakatimizga olib kirilgan. Ta'kidlash lozimki, qo'zg'atilgan jinoyat ishlari bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari doirasida joriy yilning aprel oyida Qirg'iziston Respublikasi huquq-tartibot idoralari nomiga aniqlangan 3 yerosti yo'laklarining Qirg'iziston tomonida joylashgan manzillari va ularning tashkilotchilari to'g'risida tegishli ma'lumotlar yuborilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rish so'ralgan. Keyinchalik joriy yilning may-iyun oylarida qo'shni davlat vakillari tomonidan o'z hududlarida o'tkazilgan tekshiruv harakatlari natijasida ushbu yashirin yerosti yo'laklari faoliyatiga chek qo'yildi. Qonun barcha uchun barobar, uni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Ayniqsa, qonun bilan tanishib chiqish uchun barcha imkoniyat bo'lgan hozirgi davrda. Fuqaro qaysi faoliyat bilan shug'ullansa, o'ziga tegishli bo'lgan qonunlar haqida doimo xabardor bo'lib turishi o'zi uchun ham, jamiyat uchun ham foydali. Dasturimizning keyingi sonlarini ham kuzatib boring, xulosa qiling, uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning.